assalomu alaykum daryo internet nashrining ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarida yana jonli efir vaqti siz bilan tezkor yangiliklar dasturidamiz va biz bugun kunning birinchi yarmida ko'pchilikning e'tiborini tortgan va muhokamalarga sabab bo'lgan voqealar xususida suhbatlashamiz kecha va bugun kunning birinchi yarmida ko'pchilikning e'tiborini tortgan voqea bu shak shubhasiz metan zapravkalardagi holat hisoblanadi o'ztransgaz axborot agentligining ijtimoiy tarmoqlardagi rasmiy munosabatida ma'lum bo'lishicha hududlardagi metan zapravkalarda cheklovlar kiritilgan aynan viloyatlar miqyosida bu holat har xil soatlarni ko'rsatishi mumkin mazkur cheklov holatlari hududlarda metan zapravkalarda turna qator navbatlarning yuzaga kelishiga shuningdek ayrim hududlarda metan gaz narxlarining oshishiga olib kelgan ho'p aynan daryo ijodiy jamoasi bu holat bo'yicha kuzatish va o'rganishlar olib bordi daryoning farg'ona viloyatidagi muxbiri azizjon ermatovning ma'lumot berishicha aynan mazkur cheklovlar farg'onada turna qator navbatlarning avtomobillarning soatlab gaz zapravkalarida gə turib qolishiga olib kelgan u taqdim etgan uh, suratlarda aynan ijtimoiy tarmoqlardagi kabi holat ya'ni avtomobillarning soatlab navbatda turgan holatini ko'rishingiz mumkin bo'ladi daryo ijodiy jamoasining ya'ni daryoning ya, namangan viloyatidagi muxbiri azizbek abduvaliyevning ma'lumot berishicha namangan viloyatida nafaqat turna qator navbatlar yuzaga kelgan narx narxlar ham oshgan ya'ni bu paytga qadar cheklovga qadar ikki ming olti yuz so'm ikki ming besh yuz so'm sotilgan gazlar aynan ikki ming sakkiz yuz so'mga oshgan bu esa ko'pchilik haydovchilarning e'tiroziga qolaversa aynan cheklovlarda cheklovlarning soatlarini noqulay vaqtda bo'layotganligi haydovchilarga noqulaylik tug'dirayotganligi xususida fikrlar bildirilgan aynan qashqadaryo viloyatidagi holatga e'tibor qaratadigan bo'lsak qashqadaryo viloyatida Ə, metan zapravkalaridagi narxlar oshmagan o'sha o'sha 2200 so'm 2300 so'm 2500 so'mgacha sotilayotgani lekin aynan m 39 xalqaro avtomobil yo'lida haydovchilarga noqulaylik tug'dirayotgani ma'lum qilingan toshkent shahriga qatnayotgan yoki toshkent shahridan viloyatlarga borayotgan haydovchilarning ma'lumot berishicha kechki payt soat 5 yoki 6 dan keyin gaz ya zapravkalarning yopilib qolishi haydovchilarga nafaqat noqulaylik tug'dirmoqda ya'ni ularning o'sha olib ketayotgan mahsulotlariga ham ta'sir qilish holatlari shuningdek mahsulotlarning aynishiga şey ham sabab bo'lishi mumkin yoki aynan e, mahsulotlarni olib ketayotgan haydovchilarning aytishi bo'yicha bu borada mijozlarning kutib qolishi va aytilgan vaqtda mahsulot yetib bormaslik holatlari yuzaga kelmoqda aynan haydovchilar bu borada o'zlarining takliflarini bergan hamda haydovchilarga qulay bo'lgan muddatlar ya'ni m o'ttiz to'qqiz xalqaro avtomobil yo'llarida toshkent shahridan viloyatlarga qatnayotgan yoki Vloyatlardan toshkent shahriga qatnayotgan avtomobillarga ma'lum bir miqdorda erkinlik berishga aynan shu hududlardagi metan zapravkalarda ish faoliyatlarini davom ettirishga ruxsat berilishi to'g'risidagi takliflarni bildirgan shuningdek jamoatchilikning e'tiborini tortgan yana bir holat aynan metan zapravkalardagi cheklov toshkent shahrida kiritilmagani toshkent shahrida bunaqangi cheklov yo'qligi ko'pchilikning e'tiborini tortgan va aynan ko'pchilikda savol tug'ilgan nima uchun aynan toshkent shahrida metan zapravkalarda cheklov yo'q hududlarda bor degan bir savol tug'dirgan va o'ylaymizki tez orada mas'ullar bu boradagi savollarga ham javob berishi mumkin savollarga javob berish borasida ko'pchilik aynan savolga aynan to'g'ridan to'g'ri javob bermasdan javobni olib qochish yo bo'lmasa deylik savoldan qochish holatlarini kuzatishimiz mumkin bo'ladi bugun ijtimoiy tarmoqlarda madaniyat vaziri ozodbek nazarbekovning ozodlik muxbiriga bergan e, intervyusida aynan uning savollariga aynan javob bermagani ya'ni ozodlik muxbiri vazirdan aynan ukraina hamda rossiya urushiga munosabat borasidagi fikrlarni so'raganda vazir sifatida o'zbekiston hukumatining pozitsiyasini qo'llab quvvatlashi shaxsiy fikrga kelganda esa shaxsiy fikrlarni bilish uchun uyiga mehmon sifatida tashrif buyursa uning qulog'iga bu borada qanaqa fikrda ekanligini aytishi xususidagi javoblari ijtimoiy tarmoqlarda muhokamalarga sabab bo'lyapti va ko'pchilikning e'tiborini tortgan hisoblanadi aynan vazirliklarning jurnalistlarga berayotgan javoblari jurnalistlarning so'roviga qay darajada tezkorligi borasida gap ketganda maktabgacha ta'lim vazirligi axborot xizmatini bu borada namunali deyishga biroz shoshmagan ma'qul bo'ladi nega desangiz aynan daryo internet nashrining aynan madaniyat maktabgacha ta'lim vazirligi axborot xizmatiga shuningdek maktabgacha ta'lim vazirligi bilan bog'liq savollarga bir haftadan beri javob bermayotgani bu boradagi gapimizning isboti bo'lishi mumkin maktabgacha ta'lim tizimidagi muammolar ya'ni qashqadaryo viloyatining dehqonobod tumanida maktabgacha ta'lim tizimida nodavlat maktabgacha ta'lim tizimida yuzaga kelayotgan muammolar borasida daryo nashri vazirlikka murojaat qilgan edi ma'lum qilinishicha aynan nodavlat maktabgacha ta'lim yoki davlat xususiy sherikchilik asosidagi maktabgacha ta'lim muassasalarida vazirlik tashabbusi bilan onlayn davomat joriy qilingan ya'ni xabaringiz bor maktabgacha ta ta'lim tizimida nodavlat maktablarda har bir bola uchun davlat tomonidan subsidiya ajratilgan aynan shu mablag'lar o'z vaqtida va o'z joyida sarflanishini bilish maqsadida makt maktabgacha ta ta'lim vazirligi tomonidan onlayn davomat joriy qilingan biroq bu borada maktabgacha ta ta'lim vazirligi ham maktabgacha ta ta'lim boshqarmasi ham hatto bo'limlar ham yetarli darajada o'rgatmayotganligi sababli yoki bo'lmasa aynan tizim qanday ishlashi xususida yetarli darajada bilim berilmayotganligi sababli har xil holatlar yuzaga kelmoqda qashqadaryolik tadbirkor ferzo norsafarovaning daryoga bildirishicha aynan u subsidiyalar olish borasida to'siqqa uchragan ya'ni kim u onlayn davomat tizimida o'n besh kun tizim ishlamaganligini aynan o'n besh kun davomida u tizim ishlamaganligiga qaramasdan davomatni telegram orqali yetkazib berganiga qaramasdan unga kam miqdordagi subsidiya berilishi va aynan uning noroziligi borasidagi fikrlarni bildirgan maktabgacha ta'lim vazirligi mazkur holat yuzasidan hozircha bir hafta vaqt o'tsada daryoga bu borada axborot bermagan maktabgacha ta'lim vazirligi axborot xizmatining daryoga hozirgi paytda ma'lum qilinishicha bu borada tez orada nashrga batafsil axborot beriladi aynan hokimlar vazirlarning ommaviy axborot vositalariga qolaversa hududlarda jamoatchilikka aytayotgan gaplari ko'pchilikning e'tiborini tortishi tayin toshkent viloyati hokimi zoir mirzayevning kecha Yangi yo'l shahrida bo'lib o'tgan sayyor qabulida fuqarolarga nisbatan qarata aytgan gapi qaysidir ma'noda odamlarga yoqadigan qarg'ishi yangradi ya'ni hokim jamoatchilikka fuqarolarga murojaat qilib qabulga kelgach tartibli ovozni baland ko'tarmasdan qabulga kelishlarini qolaversa bir muammo yuzasidan rad javobi berilgach bu borada qayta qayta viloyat hokimi qabuliga kelmasliklarini aytib hokimlarni yomon ko'rayotgan insonlarga qarata aynan farzandingiz hokim bo'lsin degan bir ma'noda qarg'ish va tilak bildirgan hokimning aytishi bo'yicha aynan bu borada hokimlar yomon hokimlar ishlamayapti degan insonlarning farzandlari hokim bo'lsa ertaga o'sha insonlar aynan o'sha onalar farzandi qaysidir muammoni hal olmay charchab toliqib uyga kelganda farzandining yuziga qarab hokimlarning ishi naqadar qiyin ekanligini anglab yetishi mumkin bo'ladi shak shubhasiz hokimning bu qarg'ishi ko'pchilikka yoqqani borga va aynan ijtimoiy tarmoqlarda aynan ko'pchilikning muhokamasiga sabab bo'layotgani ham bor gap shuningdek bugun ko'pchilikning e'tiborini tortgan yana bir holat 11 noyabr bundan keyin har yili o'zbekistonda umumxalq bayrami sifatida nishonlanadi bu haqda prezident qarori qabul qilingan va aynan o'n birinchi noyabr kasaba uyushmalari uyushmalari kuni munosabati bilan joriy etilgan bayramlardan biri hisoblanadi ayni kunga qadar o'zbekistonda birinchi yanvar yangi yil sakkizinchi mart xalqaro xotin qizlar kuni yigirma birinchi mart navro'z to'qqizinchi may xotira va qadrlash kuni birinchi sentyabr mustaqillik kuni birinchi oktyabr ustoz va murabbiylar kuni va sakkizinchi dekabr konstitutsiya bayrami sifatida umumxalq bayrami sifatida nishonlanardi va aynan shu kunlari dam olish kunlari sifatida belgilangan edi endilikda ikki ming yigirma uchinchi yildan boshlab o'zbekistonliklar o'n birinchi noyabrni ham umumxalq bayrami sifatida nishonlaydi va aynan shu kuni dam olish kuni sifatida belgilab qo'yilgan daryoning jonli efirida hozircha shular daryo internet nashrining ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarini kuzatishda davom eting daryo jamoasi sizga eng tezkor shov shuvli va ko'pchilikning muhokamasiga sabab bo'layotgan voqealar xususida xabar berishda davom etadi -da.